assalomu aziz yurtdoshlarim do'stlar bugun noodatiy video ya'ni soat 6 bo'ldi hozir 15. iyun sanasi bugun ertaroq turgan edim sababiki ishlarimiz ko'p xudo xohlasa videorolik chiqarvadim ya'ni noxush xabar deb bundan oldingi video alloh behisob shukurki o'n o'n besh soat ichida bir yuz yigirma besh ming проsmotr bo'libdi ichinda hammasi ijobiy hammasi e, joylari jannatdan bo'lsin deb shu marhumlarimizga bitun e, ta'ziya bildirganlar orada uch to'rttasi topilgan layk like bos debsan qaysi yuz bilan debti layk like bosilsa ko'proq odam ko'radi bundan pul ishamaydi undan layk like bosinglar deganim ko'proq odamga tarqalsin deyilgan yani, haqiqatdan ham tarqalgan bir yuz yigirma besh mingdan oshgan просsmoтрi buning uchun hammalaringizga rahmat aytaman shu bir yuz yigirma besh ming odam ichida adashmasam o'sha biza qoldirgan shu insonlari marhumlari oila a'zolarini kartalarini adashmasam shu xayriya pullari tushgan bo'lishi kerak sababi mani o'zimni yaqinlarim ham millat bo'lmasin shu karta yuboramizmi deb manga telefon qilib chiqib turgan edilar hammalaringizga rahmat aytamiz negativchlar ilohim yo'q bo'lib ketsin oshukur sababiki o'n ikki ming o'n uch ming layk bosibdilar shu borada yana aytib o'tchakman yangi kanal ochdim do'stlar yangi nomiam yangi kanal aписанияda komentariyadan turibdi do'stlar o'tib obuna bo'lib tashlanglar iltimos ilardan sababi yangi ko'rsatuvlar octhhakman ko'rsatuvlar zo'r noodatiy ko'rsatuvlar unda podarka ko'rsatuv emas shaxsan man o'zim xudo xohlasa o'zim ko'nglimdan niyat qilgan ko'rsatuvlarim bor shularni qilish niyatim bor tez hozir iltimos qilaman sizlardan tez o'tib obuna bo'lib qo'yinglar shu mingdan o'tayli hozirda bir yuz yigirmami bir yuz o'n yettimi shundi oralig'ida obunachi bo'ldi sababi ikki kun bo'ldi ochilganiga rahmat barchalaringizga yangi obunachilar salomat bo'linglar tez o'tib obuna bo'lib qo'ysangizlar xudo xohlasa tez orada videolari chiqadi salomat bo'linglar borlaringizga shukur shu videoga ham layk bosib qo'yinglar